بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا فهم لنا إلا ما فهمتنا، إنك أنت الجواد الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bugün savol-javob turkumidan navbatdagi suhbatimizni boshlaymiz. Haq subhanahu va taolo bu suhbatni foydali, manfaatli qilsin. Xato nuqsonga yo'l qo'yishimizdan Alloh taolo o'zi asrasin. Parvardigor jalla va aloning roziligi uchun bo'ladigan suhbatimizda manfaatlar o'zi nasib qilsin. Savollar ichida bir anonim savol tushibdi Telegram kanalimizga, iltimos qilingan. Nomimizni aytmasdan anonim savol tariqasida javob bersangiz deyishibdi. Savolning mazmuni shuki bir qiz biroz iymon zaifligi sababli zino qilib qo'ygan, qiz bola holatida zino qilib qo'ygan va bu qilgan zinosidan juda qattiq pushaymon qilyapti. Yozuvda shunday qattiq pushaymon qilyapti-da, endi uni uyiga sovchilar kelyapti. Zino qilgan bu zinokor erkak menimcha qochib ketgan. Hozirgi holatida bu endi boshqa bir erkakka, boshqa bir insonga turmushga chiqish ehtimoli bor. Sovchilar kelib turibdi. Sovchilar kelganda bu pushaymon qilishlik, o'ta qattiq qilgan ishidan afsus nadomat chekishligi oqibatida kelgan sovchilarni o'sha yigit bilan ko'rishganda buni tushuntiryapti ekan qiz. Mana shunaqa holat bo'lgan, men pushaymon qilyapman, qiz bola emasman desa bo'lajak kuyov bo'lmish yigit bittasi aytibdi, men olaveraman mayli debdi-da, ikki kundan keyin yana aynib qopdi ekan. Endi bunga o'xshagan narsalar shu maslahat bo'lgan, uyga borgan, onasidan eshitib yoki aytgan bo'lsa, bu narsalar aks ta'sir qiladi har qanday odamga. Shu hodisa, endi hodisani hammasini aytib bera olmayman deyapti, menga kerak emas aytib berish. Lekin pushaymonlik sof ma'noda, samimiy ma'noda pushaymon qilyapman deyapti. Buni yana bir ilovasi bor, aldab oborib zino qilib qo'ygan, seni olaman degan bo'lsa kerak-da, zinoni qilgan, endi tashlab ketgan menimcha. Nima qilay deyapti bu qiz, aytyaptiki nima qilay, bo'lajak turmush o'rtog'imga sovchi bo'lib kelsa, o'shanga turmushga chiqishimdan oldin qilgan zinoyimni aytishga majburmanmi, aytishim kerakmi deyapti. Bu joyda bir qancha masalalar bor, bu masalalarni aniqlashtirish kerak. Shaxsan menga aniqlab olish ma'nosi shart emas, mavzuni to'g'ri tushunish uchun aniqlab olish kerak. Bir ma'noda bu savolni berayotgan anonim bo'lib bo'lsa, nomlarini aytmasdan beryaptilar, anonim tarzda bergan savol berayotgan qizimiz bir ma'noda iymonlari bor, vijdonlari qiynayapti. Qilgan ishlari o'ta razil ish, qilgan ishlari o'ta jirkanch ish. O'sha qilingan yomon ishdan pushaymon qilish iymonning alomati. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam sahih hadislarida aytadilarki, yaxshilik qilib xursand bo'lsang, yomonlik qilib xafa bo'lsang, demak mo'minsan deganlar. Iymonli inson yomonlik qilganda titraydi. Yomonlik qilib qo'ydi, bu yomonligini shu e'tiborsiz tashlab qo'ymaydi. Musulmon insonning, muslima ayolning, qizning tabiati, iymonining belgisi qilgan yomonliklaridan har doim eti jimirlab yuradi. Doim Allohning qo'rquvidan xotirjamligi bo'lmaydi. Qiyomat kunida bu so'roq savolni
ro'barosida qanday qilib javob beraman degan qo'rquv bo'ladi. Mana shu jihat maqtovga sazovor. Qilgan zino emas, qilgan ishlari emas. Shu qilgan ishlarining xatoligini tushunib, undan pushaymon chekishligi bu iymon alomati. Vaholanki bunga o'xshagan hodisalarni qilib, yana doktorlarga borib 4-5 minutda bu ishni qilishar ekan, 4-5 minutda qiz bolaga o'xshatib qo'yishar ekan, shu bilan qancha-qancha odamlarni aldab, qancha-qancha oilalarni ichiga xiyonat bilan kirib borayotgan odamlar qancha. Bu singlimizga bir ma'noda, shu ma'noda rahmat aytmoqchiman. Vijdonlari qiynalib shu narsani so'rayaptilar. Bu masalaning bir tomoni. Biz ya'ni qanday yo'l tutishimiz kerak? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Kullu bani Adam al-xato'un khayrul xato'in at-tawwabun." Inson zoti borki, odam bolasi borki, hammasi xato qiladi. Lekin xato qiladiganlarning eng yaxshisi xatosiga tavba qilganlar deganlar. Tavba shartlari bor. Qilingan ish bo'lib o'tdi, u zino amaliyoti. Turmush qurmagan ayol erkak zino qiladigan bo'lsa, ularga jazo qo'llaniladi. Shariatda, Qur'oni Karimda alohida xat belgilangan. O'sha xatni joriy qilishdan maqsad qilingan gunohni shu dunyoda yuvish. Endi hozir bunday holat yo'q. Hech kim o'zidan o'zi borib qayoqqadir borib, "Men zino qildim-u, meni darralab qo'yinglar, gunohdan poklab qo'yinglar" deydigan sharoit yo'q. Bunday holatda nima qiladi? Ulamolarimiz barchalari bir ittifoq aytishadiki, tavba qilish kerak. Tavbaning shartlari bor. Tavbaning ilk sharti qilingan gunohni e'tirof qilish. Mana qizimiz e'tirof qilyapti. Mana shu e'tirof tavbaning ilk shartlaridan bo'ladi. Inson gunohini e'tirof qilgandagina u gunohidan tavba qila oladi. Gunoh ishni qilib turib, bezdirayib, "Yana men gunoh emas bu, bu savob ish" deb turadigan tabiatdan Allohdan panoh so'rash kerak. Shundan panoh so'rash kerak. Bu e'tirof tavbaning boshlanishi, gunohga qilinayotgan tavbaning boshlanishi. Va nadomat qilish kerak. Qilingan gunohni qiyomat kunida albatta ro'baroyingizdan chiqishligi va u gunohga qanday javob beraman men, "Robbim, meni bu gunohlardan o'zing poklagin" degan ma'noda doimiy suratda uning nadomatini qilib yurish va bu omonatga aloqasi bo'lmagan odamlarga bu gunohni aytmaslik. Bu nima degani? O'sha bir inson yoshligida qilib qo'ygan xato, kamchilik, gunohlarini kelajakda farzandlariga yoki boshqa bir odamlarga, buning hayotiga aloqador bo'lmagan, aynan o'sha omonatga aloqador bo'lmagan odamlarga gunohni aytmaslik. Chunki Alloh subhanahu va taolo bir bandaning gunohini dunyoni o'zida berkitgan bo'lsa, o'sha gunohni kechirganligiga dalolat qiladi. Agar banda o'sha gunohini kimlargadir borib aytsa, "Men falon ishlarni qilgan edim. Biz yoshligimizda juda ham uragan yigit bo'lganmiz. Falon kaniyakni bitta ko'tarishda ichib yorganmiz. Qimorni manaqasiga o'ynab qo'yardik" degan gaplarni gapiradigan bo'lsa, vaholanki uning bu qilgan ishlari avlodlaridan berkitilgan edi. Ana endi u gunohni yana qaytadan qilgandek yoziladi. O'shaning uchun gunohlarni, qilingan gunohlarni aloqasi yo'q odamlardan berkitish kerak. Tavbaning shartlaridan biri. Keyin qaytib bu gunohga qadam bosmaslik kerak. Qasd qilish kerak, niyat bilan, qasd bilan bu gunohdan to'xtash kerak. Mana shu tavba shartlari amalga oshsa, Alloh subhanahu va taolo tavbalarni qabul qiluvchi. Tavbalarni qabul qiladigan zot Alloh subhanahu va taolo. Biz ko'zimizda bir odamni ko'rib, "Bu gunoh ish qilgan" deb jerkinib, o odamga nisbatan past nazar bilan qarayveramiz. Vaholanki biz bilmaymizki, tavbalarni qabul qiladigan zot uning tavbasini qabul qilib, ertaga bizdan ko'ra uni baland maqomga o'tkazib qo'yishi mumkin. Uni biz bilmaymiz. Imom Buxoriy rivoyat qilgan 100 odam o'ldirgan, 99 ta odam o'ldirgan hikoyasi bor. Sahih hadisda
avvallari aytib berganmiz, tavba o'rni kelganda qaytarsak foydadan xoli emas. Bir inson bo'lardi Bani Isroil qavmida, u 99 ta odamning qotili, o'ldirgan, odam o'ldirgan 99 ta. Va qalbida nadomat uyg'ongan. Qilgan ishlarining gunohligini his qilib 99 ta odam o'ldirdim deb uyqusida halovat yo'q, yotar turarida yemoq ichmasida lazzat yo'q, maza yo'q, nima qilishni bilmasdan tavbaga yo'l qidirib qopti. Shunda odamlar aytibdiki, falon joyda, falon mahallada bir obid bor, ibodatgo'y inson bor, shuni oldiga borib maslahat so'rasang, tavba yo'lini ko'rsatadi deyishibdi. Haliki qotil tavba eshigini qidirib, u odamning uyiga boribdi. Borsa, obid buning gaplarini eshitib ko'rib, qanaqa badbaxt odamsan, 99 ta odamni ham o'ldirasanmi? 99 ta odamni o'ldirib, yana Alloh kechiradi deyapsanmi? Bor, seni kechirmaydi debdi. Deganda haligi qotilni g'ashi kelib, 99 ta nima-yu, 100 ta nima deb shart obidni ham kallasini opdi. 100 ta qilib qo'ya qolay debdi. Lekin u joydan chiqqandan keyin yana uyqusida halovat yo'q. Nima ish qilsa, ishi o'ngi qo'li ishga bormaydi. Yig'lab, siqtab, qatta tavba qilsam bo'larkin deb yursa, odamlar endi boshqa bir mahallada ilm ahli bo'lgan. E'tibor bering, ilm ahli bo'lgan bir taqvodor zotning oldiga jo'natishdi. Avvalgisida ibodatgo'y odamning, obidning oldiga jo'natishgan. Obid ilmsizlarcha fatvo berib kallasidan ayrildi. İlimli adamın aldığı cennet çıktı. Bu adam 100 ta adamını öldürgen, ilimli adamın aldığı kelip, ben 100 ta adam öldürdüm. Allah beni günahlarımı keçirdi mi? Deyip sorabdi. Sonra ilimli adam aytibdi ki, Allah subhanahu wa ta'ala tavbalarını kabul kılıcı zattı. Sen yeryüzünü toldurup günah kılsan, Allah ta'ala'nın rahmeti yeryüzünü toldurgenden ham köp. Allah'a şirk keltirmese bir bende, Allohni yakka deb bilsa, qilgan gunohlariga astoydil nadomat qilsa, Alloh taolo uning gunohlarini kechiradi. Ilm ahli unga tavsiya qildi. Gunohlarni kechiruvchi Alloh. Sen qilgan gunohingga astoydil tavba qilding, to'g'ri, lekin qilgan ishingni har doim senga eslatib turadigan makondan uzoqlash. Yashash joyingni o'zgartir. Yangi bir boshqa joyga bor. Falon qishloqqa borganda o'sha joyda yangi hayot boshla. Hamma narsani orqadagi narsani atrofingdagilardan esdan chiqartir. Deb tavsiya beribdi. Tavba uchun eshik ko'rsatibdi ya'ni. Qalbiga xotirjamlik, qilgan gunohlarining tavbasi uchun yo'l ko'rsatibdi. Qotil xursand bo'lgandan ko'ch ko'ronini olib yo'lga chiqibdi. Yo'lda ketar holatda uydan chiqib boradigan qishlog'ining yarim yo'lida joni chiqib vafot topdi. Shunda azob farishtalari bilan rahmat farishtalari uning ruhini talashib qolishibdi. Buni biz olamiz. Nimaga? 99 ta, 100 ta odam o'ldirgan bu. Buning joyi jahannamda. Desa, rahmat farishtalari yo'q. Bu tavba qilgan. Tavba uchun shu joygacha keldi. Buni biz olamiz. O'rtadagi talash Alloh subhanahu va taoloning huzuriga ko'tarilibdi. Shunda Alloh subhanahu va taolo farishtalarga o'zi bilib turib buyuribdiki, tavba qilgan joyidan tavba uchun ketayotgan joyining masofasini o'lchanglar. Qayerda vafot topdi? O'lchatsa teng o'rtada vafot topgan. Teng o'rtada vafot topgan. Shunda Alloh subhanahu va taolo tavba qiluvchining boshi qaysi tomonda? Tavba qiluvchining boshi tavbaga ketayotgan tomonda. O'sha tomonga qarab yiqilgan. Rahmat farishtalar olsin debdi. Sahih Buxoriyda kelgan rivoyat bu. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytganlarida shubha bo'lmagan hadis. Tavbalarni Alloh qabul qiladi. Siz bizning ko'zimizda bir odamni o'zimiz yomon ko'rsak, buni faloniysan, pistoniysan qilib tanqid qilaveramiz. Xususan bunday kasallikka xavorijlar ro'baro bo'lgan.
Havariçler özlerine itaat kılmayan adamlarını sen cehennemiysen, sen cehennemge ketesen, sen Allah'ın lanetine uçuraysan kıla uğradı. Uy, Allah'ın rahmetine sen mi hocayın? Allah'ın cennetinin kalitleri seni mi kolinde? Sen kirgizesen mi adamlarını? Sen cennetge kiresen, sen cehennemge kiresen deyip. Qayerdan bilasiz Allohning rahmatiga ro'baro kelib qolsa 100 ta odamni o'ldirgan insonni Alloh taolo rahmatiga olishi mumkin? Astoydil samimiy tavbasi bo'lsa, astoydil e'tirofi bo'lsa, unga siz biz aralasha olmaymiz. Sufi Allayor bobomiz aytadilarki, rahimahulloh burung'i holiga qilma nazora Tangrim aziz etsa sanda nachora. Sen bir insonni nima ish qilganiga, avvalgi holatiga gapiravermasan uni. Alloh uni aziz qilib qo'ygan bo'lsa, seni nima chorang bor? Nima qila olasan sen? Alloh aziz qilib qo'ysa, nima qila olasan? Shuning uchun tavbasiga nadomat qilgan insondan ko'ra Allohning huzurida mahbub zot yo'q. Allah en mahbub zatları içi de tavbesine astaydıl boyun singen, kigen günahı uçun yığılagen, hataların itiraf kıligen bendelerini yakış görüldü. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bunu kuşagen hadisene hem misal kılıp görsetkenler. Bir adam çölde, tört damanınız çöl, sahrayı kebir. Tüyesi bilen ketip durdu, tüyesi de yemağı, içmağı, suları hemen arsası barıdı. Birden tüye kaçtı. Her tamamınız bir aylık yol. Çankagensiz, karnınız aç. Şimdi öldüm de yatıpsız. Yoruluk yok, çöl, su yok. O da ağır ahval. Endi o'limingizni kutib yotibsiz, birdan qarasangiz tuya kelyapti. Tuyangiz hamma suvlari bilan zodi rohila bilan kelyapti. Qanaqa xursand bo'lasiz? Sizga dunyodagi eng yuksak xursandlik o'shanda bo'ladi. Bu ishni boshidan o'tkazgan odam to'laroq his qiladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, Alloh taolo bandasini tavbaga qaytganida ham shunday xursand bo'ladi dedilar. Laysa kamislihi şey. Alloh taolo hiç narsaga misol keltirilmaydi. Zarbul masal Allohga xos. Alloh subhanahu va taolo misol keltiruvchi zot. Lekin Rasululloh keltirgan misolni biz ham keltiramiz. Inson tavba qilsa, Alloh taolo juda qattiq xursand bo'ladi. Tavba qilyapti bir inson xursand bo'ladi. Bu tavbaning shartlari. Endi masalaning ikkinchi tomoni. Zino qilib qo'ygan qizimiz qilgan tavbalarini Alloh subhanahu va taolo qabul qilsa, bu qilgan ishlariga Alloh subhanahu va taolo nadomat nasib qilsa, inshaalloh qiyomat kunida o'zi bilib muomalasini qilsa, biz aralasha olmaymiz u ishga. Lekin hayot maydonida omonat sifatida kimga turmushga chiqayotgan bo'lsalar, albatta, albatta, albatta unga bu ishni aytishlari kerak. Berkitmasliklari kerak. Chunki u tomonga xiyonat, u tomonga nisbatan bo'layotgan hodisalarda xiyonat qilmaslik kerak. Inshaalloh tavbalari samimiy bo'lsa, inshaalloh bu tavbalari samimiy ekanligiga mukofot o'laroq tavba qilgan yigitlar nasib qiladi. Tavbasi samimiy bo'lgan yigitlar nasib qiladi. Bu hodisalarni, bunga o'xshagan voqealarni bandalik ko'zi bilan emas, Allohning rahmatidan umidvor bo'lgan ixtiros bilan qabul qilishimiz kerak. Va bunday vazifada, bunday hodisaga tushib qolgan qizlarimizni avvalo tavbalarini muborak bo'lishligini, tavbalari qabul bo'lishligini so'rashimiz kerak. İlk boshida bo'lsa bunday hodisalarga qo'l urushlikdan saqlanishlarini aytishimiz kerak. Savollarining ikkinchi qismi shu. Aytishim kerakmi, aytmasligim kerakmi? Bu bir ma'noda to'g'ri so'rayaptilar. Ko'pchilik aytib o'tirmaydi. Hozir o'sha tug'ruqxona degan joyni
faqat bola tug'diradigan joy emas, to'ydan oldin 5 minut, 10 minut oldin kelib kelinlarni qiz qilib beradigan joy ham deb ta'riflashadi hozir, hozir shu kunda. 10-15 minutlik ish ekan deyapti shuni. To'ydan oldin keladi. Hamma ishni to'ygacha qilib bo'lgan. To'yga 10 minut, 15 minut qolganda kelib ishini qilib ketadi. Bo'lajak kuyovni aldab. Noto'g'ri bu. Qildi, gunoh qildingizmi? Xato qildingizmi? Endi xatoni berkitishlikka yana xato qilyapsiz. Uni ustiga yana xiyonat bo'lyapti. Bu islom xiyonatdan qaytaradi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam davrlarida qilgan gunohiga e'tirof qilib kelgan odamlar maqtalingan. Hatto tavbaga buyurganlar, o'sha ba'zi zino qilib kelgan ayollarni, ba'zi zino qilib kelgan erkaklarni tavbaga buyurganlar, bu ularning tavbalari qabul qilinganligiga dalolat sifatida bularni so'kmanglar deganlar. Xolid ibn Valid radhiyallohu anhu o'sha bitta ayolni so'kkanlarida so'kma buni deganlar. Buni tavbasini butun ummatga taqsim qilsak yetadi deganlar. Shuning uchun kim gunohdan xoli? Kim? Va islom shariati sizu bizlarni gunohdan xoli bo'lishligimizni maqsad qilib qo'ymagan oldiga. Islom shariati bizlarning gunohkor banda ekanligimizni e'tirofimiz bilan va bu gunohdan poklanishimiz uchun tariqamizni ko'rsatish bilan kelgan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam olib kelgan islom ta'limoti joriy bo'lgandan keyin ham zinokorlar bo'lgan. Aroq ichib yurganlar bo'lgan, o'g'irlik bo'lgan, yolg'on boshqa hamma jinoyatlar bo'lgan, lekin endi islom shariati bularning tavbasi uchun yo'l ko'rsatgan. Inson bir gunohni qilsa, bir jinoyatni qilsa, uni o'sha jinoyatning istirobi ruhini qiynaydi. Bu bor hodisa, buni psixologik jarayon deydi. Buni nima deydi? Aybdorlik reaksiyasi deydi. Insonda aybdorlik reaksiyasi doim bo'ladi. Doim bo'ladi. Ayb ko'paygan sari uning reaksiyasi ko'payib boradi. Ana shu reaksiyani, ya'ni tepki deymiz, aybdorlikka nisbatan o'zining tutumini to'g'ri qilishlikdagi eng to'g'ri ta'limot islom ta'limoti. Insonlar islomda Alloh subhanahu va taoloning buyruqlaridagina xotirjamlik topadilar. Boshqa joyda xotirjamlik yo'q. Mana jinoyat ishlari bo'yicha mutaxassislar bilan gaplashib ko'ring. Qotilni ushlashning bir qancha usullari bor. O'sha usullar ichida eng kuchligi qotil o'zining qotilligini istirobi bilan o'zini o'zi tutib beradi. Psixologik u tinchimaydi. Kechasi uyqusi bo'lmaydi, kimdan bo'lsa xavotir qiladi, o'ldirib qo'ygan odamining ruhi buni qiynayotganga o'xshayveradi. Gap so'zlarida mantiq yo'qolib qoladi. Yolg'on gapirib o'zining ishlarini bekitishga o'xshagan istirobga tushadi. Nima uchun? Chunki Allohning tavba buyrug'iga amal qilmaganligi uchun. Qachon u xotirjamlikka tushadi? Qo'lga tushsa, tergov paytida hamma narsani bo'yniga olgandan keyin xotirjam bo'lib yaxshi uxlaydi. Qur'oni Karim mana shu haqiqatlarni mutlaq ilohiy ta'limotini aytib Qur'oni Karimda aytadi: "A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub." Qalblar Allohni zikr qilish bilangina tatmin bo'ladi, xotirjam bo'ladi. Xotirjamlik, dunyo xotirjamligi Allohni zikri bilan, ya'ni Allohni eslash bilan bo'lar ekan. Bu joydagi asl haqiqatni yaxshi tushunish kerakki, dunyodagi barcha jinoyatlar Allohni esdan chiqarishlik oqibatida yuzaga keladi. Inson bir jinoyat qilar ekan, Allohni eslamasdan turganligi uchun jinoyat qiladi. Qiyomat maydoniga borib qaytadan tirilishlikni esdan chiqarganligi uchun jinoyat qiladi. Birovning haqqini yeb yurganlar qiyomat kunida bu haqning chandon ustunini to'lashligini bilganda bu jinoyatni qilarmidi? Qilmas edi. Shuning uchun mana avvalgi suhbatlarda aytdik,
ma'naviyat ta'rifida. Ma'naviyat maqsad, insonning qasd qilgan ma'noni maqsadlariga ma'naviyat deyiladi. Inson Allohning roziligiga intilishligi eng yuksak ma'naviyat hisoblanadi. Agar insonlarda Allohning roziligiga intilish bo'lmasa, ularning ma'naviyatlari cho'kadi. Cho'kkan ma'naviyat jinoyatga moyil bo'ladi. Chunki Allohning huzurida javobgarlik degan hissiyot yo'qoladi. Shuni e'tibor qilib Alloh taolo ala bi zikrillahi tatma'innul qulub deyapti. Qalblar Allohni eslash bilan xotirjam bo'ladi. Allohni eslash xotirjam kunlarda shukr bilan. Gunoh tepalarida nadomat bilan, tavba bilan. Ibodat paytlarida zikr bilan. Bemor paytlarida Allohga istig'for bilan va turli-turli holatlar bilan bo'ladi. Mana shu vaziyatlarda Allohni eslash, qilgan gunohi uchun Allohga qaytish, Allohga qochish bilan inson xotirjamlikni qo'lga kiritadi. Demak, qizimizga ham Alloh taolo tavba nasib qilgan bo'lsin. Onalariga aytsinlar. Boshqa odam bilmasa-da, faqat bu narsani oilani o'zida. Boshqa odamlar bilish shart emas. Bu mavzuga aloqasi bo'lmagan odamlar bilish shart emas. Bo'lajak turmush o'rtoqlariga aytishlari lozim, boshqa odamlarga aytishlari lozim emas. Chunki ularning oldida javobgar emaslar. Va tavbalarida davom etsinlar, nadomat qilsinlar. Bundan keyingi ishlarida bunga o'xshagan narsalarga umuman qadam bosmasinlar. Bu savolga shu bilan to'xtatamiz. Yana bir birodarimiz savol beribdilar. Telegram degan profilda savol bergan ekanlar, tarjima nazariyalari. Tarjima nazariyalar to'g'risida G'aybulloh assalom degan odam bu nazariyaning asoschisi deb domlalar o'qituvchilari o'rgatgan ekan. Bu biroz mulohazali gap. Tarjima nazariyalari to'g'risida tarix juda katta tarixiy, ko'hna tarixiy tariqa bor, yo'l bor tarjima nazariyalari to'g'risida. Tarjima qadimda bo'lgan. Tarjimaga payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam risolatni olib kelishlaridan oldin ham urinilgan. Qanaqa urinilgan? Arablar yozin qishin bu tijorat bilan shug'ullangan qabila bo'lgan. Li ilafi Quraysh ilafihim rihlatash shita'i was-sayf. Yozin qishin tijoratlari bo'lgan. Shomga, Yamanga, Fors o'lkalariga. Arablardagi mashhur shoirlardan biri A'sha degan shoir shu Forslarning mamlakatlaridagi qatnab, ulardan eshitgan lug'atlaridan foydalanib juda ko'p she'rlar yozgan. Forsiy she'rlarni tarjimalarini yoki forsiy lug'atlarini ishlatib arab tilida she'rlar yozgan. Dastlabki tarjimalar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam davrlarida sahobai ikromlardan Zayd ibn Sabit radhiyallohu anhu ga Rasululloh sollallohu alayhi va sallam Ibroniy tilini o'rganishlikni buyurganlar. Zayd Ibroniy tilini o'rgan deganlar, o'z kishi aytadilarki, 18 kunda tilni o'rgandim dedilar. Shu darajada o'rgandimki, Ibroniy maktublar kelsa o'qib Rasulullohga tarjima qilib berardim, ularga xat yozsalar, ularning tilida tarjima qilib jo'natardim. Va ulardan elchi kelsa, Rasulullohning oldilarida ularga tarjimonlik qilardim deganlar. Demak, Islom shariati nuqtai nazarlarida tarjima asoslari, tarjima urunishlari, praktikalari bo'lgan. Bo'lgan bunga o'xshagan praktikalar. Zayd ibn Sobitning hikoyalari bunga misol bo'ladi. Telefon bo'lib qoldi. Tarjimaning bir qancha usullari, uslublari bor. Tarjima kitobiy tarjimalar bor, ya'ni kitobdan kitobga tarjima. Akademik tarjimalar bor, lug'aviy tarjimalar bor, lug'atni o'zini tarjima qiladi va ma'noni qiladigan tarjimalar bor. Keyin sinxron tarjimalar bor, sinxron tarjimalar. Yana
favri tercüme deydi. Simai, eşitken zahatı tercüme kılıç. Bu tercümallarga kol keledigen usuller. Bu usullerinin berçesi İslam tarihi de, Müslümanlar tarihi de yüksek seviyede amel kılıngan fan hesaplanadı. Yani tercüme faniga asas salışlıkını kimge tegişliyle giden taşkarı, tercüme faniden faydalanış manası da Müslümanlar cüde kette yutuklarga erişken. Bu orta asırlarda İslam'ın terakkiyatı davrı. Bütün sahalarda İslam medeniyeti dünyanın gültacı boptırgen davurlarda tercüme nazariyelerinin hem en yıldızları Müslümanlarda burgen. Yunan felsefeleri, Fors edebiyatları, Rim medeniyetlerde kalgan kütüphanelerinin kitaplarını Müslüman Araplar uşa Beytül Hikme'de oturup alışıp tercüme kılışken. Özlerden aldığı kitaplarının hemmesini birorta kitap kaldırmasından tercüme kılışken. Tercüme kılış bilen birge tercüme nazariyelerini işlep çıkışken. Akademik tercümeler, mana tercümeleri ve tercüme kılınıyetken asarlardaki mantıktaki hatalarını doğrulaş, ularga tenkidi raddiyeler yazış. Arastu'nun berçe asarlarını Müslümanlar tercüme kılışken. Arap diliden bugünkü kündeki Avrupa medeniyetine Arap diliden Arastu'nu tercüme kılıştı. Ona lügattenmez, tercümeden tercüme kılıştı. Bu nazariyelerge Müslümanlar cüde kattık faydalanışken cüde semereli bu işinin ahirige yetişken. Şu tercümelerde yine kızık bir hadiseler var. Araplar, şimdi Avrupa Araplar deyip yapıradı. Aslında Müslümanlar. O Müslümanlar içinde hemmesi Arap olmayan. Bizde tarihte bazı hata lügatlar, a priori'ler işlep koyan. Adamlar Arap baskınçılığı değildi. Yani Özbek bizni milletlerge Araplar bastırıp kegen degen a priori'ne. Yani Kant nazariyesinde etkenimiz. Not doğru teoriyanı doğru sıfatı da işletip koyuşken. Tarih kitaplarda hala henüz var. Ne deyişedi? Araplar baskını deyişedi. Araplar baskını degen lügat, not doğru lügat. Bizge kirip geligen fatihler hemmesi Arap bulmagen. Kutaybadan aldın hem sahabeler kirip gegen idi. Ular uruşsuz, cengsiz, kılıçsız gelişken idi. Kutayba davruda fakat ve fakat Araplar bulmagen. Mısır'dan bir kança fatihler, Fors memleketlerden bir kança fatihler gelişken. Ular Arap tilidegi adamlar bulmagen, başka tillik adamlar ham, lekin Müslümanlar kegen. Ular basıp alışmagen, basıp alış bir memleketini özleştirip, malı mülkünü özü bilen apketişlikke aytiladi. Arap fatihleri, Müslüman fatihler, bu bizim yurtlarga ve başka memleketlerge borganda şeriatının fikhi kaidelerge amal kılışken. Yani zakatını özünün halkıdan alıp özüge veriş. Boyliklerini özüge işletiş. Başka memleketke alıp geçişlik makruh. Şeriat en yengil aytken makruh. Bazılar haram deydi. Kani bu yerde baskınçılık? Baskınçılık talantaraş kani? Notoru düşünceler. O şey Avrupa Araplar tercüme sanatı da dünyaya en katta mirasını kaldırdı degen de aytishadi ki uşa Araplar uşa Müslümanlar uşa. Birorta şiir kitabını tercüme kılışmagan ekan. Nima gadesa? Çünkü Müslümanlar yoki umuman şiir sanatı da şiiriyette Arap tiliden başka şiirini şiir sanashmagan. Şu gaplarını ham aytishgan ekan. Şu joyda endi bitta ilmi mavzu bor, biroz cho'ziladi u menimcha. Biroz ishora qilib o'taman, asr bo'lib qoldi bizda. Nechta o'qiymiz? 5ta, 10 minutda qoptimi? 10 minutcha qopti. Inshaalloh unga alohida mavzu qilar ekanmiz. Qur'onni tarjima qilish. Qur'onni tarjima qilishdagi usullar, hadislarni tarjima qilish. Bu nazariyalarga inshaalloh keyingi suhbatimizda to'xtalamiz. Alloh nasib qilsa balki asrdan keyin ham suhbatlasharmiz. Hozir 10 minut qoldi asrga. Bu bizni jonli
kuzatib turgan birodarlarimizning savollariga ham inshaalloh to'xtalib o'tamiz. Xayrlashmaymiz. Allohga omonat. Asrni o'qigandan keyin Alloh nasib qilsa yana suhbatlashamiz. Subhanakallohumma va bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va akhiru da'vana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.